Jinoyatchilar orasida bir naql yuradi. Inson jinoyatga birinchi adashib qo'l uradi. Ikkinchi marotaba esa u bu ishni kasb qilib oladi. Uchinchi va to'rtinchilarda esa jinoyat insonga mehnatsiz rohat ulashadigan manbaga aylanadi. Payariq tuman jinoyat ishlari bo'yicha sudi binosida jazoni o'tash vaqtida ichki ishlar bo'limi provatsiya noziriga pora berishga uringan mahkumning 4-chi jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Ko'rib turganingizdek, sud zalida ayblanuvchining singlisi va jiyanidan boshqa hech kim yo'q. Sudlanuvchining yaqinlari bu kabi noqulay vaziyatlarda ishtirok etaverib, uning yolg'on va'dalarini eshitaverib, charchagan bo'lsa ne ajab. Narkomanman. O'zbekistonda koronavirus bosib ketdi. Shu o'lmaslik maqsadida shu hozirroq iste'mol qildim-da, shu bo'yicha shu ano bo'ldi. Jinoyat qidiruv bo'limi bolalar ishlab oldi. Bo'yicha sudlanuvdim o'zi. Jazoni o'tavirdim. Provatsiyada shu pul olib keldim, olib keldim shu tadbir qilib, bunday qilib ushlandim. Yig'ilgan jinoyat ishi hujjatlari o'rganildi va sud hukm qildi. Qodirov Yilmurod Abduxalilovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211 modda 1-chi bilan nazar tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilsa, unga shu modda bilan 3 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Qodirov Yilmurod Abduxalilovichga tayinlangan jazoga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 60-61 moddalariga asosan jinoyat ishlari bo'yicha Payariq tuman sudining 2020 yil 14 oktyabrdagi hukmiga asosan tayinlangan ozodlikni cheklash jazosining o'talmay qolgan qismini qisman qo'shish yo'li bilan uzun kesib 4 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin, jazoni manzil koloniyada o'tashligi belgilansin. 4 yildan oshiq muddat. Bu farzandlari, yaqinlari mehridan yiroqda bo'lish uchun uzoq ayriliq vaqti. Ammo avvalgi qilmishlaridan pushaymon bo'lmagan insonga buning qanchalik ahamiyati borligini tushunish mumkin. 4 devor ichida ham qilgan jinoyatini tushunib yetmagan ota hali ham bu hayotda onasi, yaqinlari omonat ekanligini tushunib yetmadi. Peshonasi devorga urilganda esa kech bo'lishi mumkin. Bugun Chingiz Norqulov, Jahongir Hikmatov, Samarqand.